Bunda Kengsan Namdodan kelgan yuklar. Bu yoqda Kyongidodan kelgan yuklar. Ustiga bosib olib kelganlar. Narzadan. Xo'sh, bu yog'i Kyongidodan kelgan yuklar hammasi shu oyni oxirigacha xudo xolasa konteynerimizni chiqarib jo'natamiz. Navbatdagi konteynerimiz, ya'ni 40-konteyner bo'ladi. 40-konteyner. Shu oyni oxirigacha jo'natib boramiz. Bu yog'i mana bu 39-konteyner. Buni konteyner qo'yilishini kutib turibmiz. Xudo xolasa 9-sizlarga bu chiqib ketadigan yuklarimiz hammasi. Biz keyingi konteynerimizga уже yuk kelishni boshlaganmiz. Hop. Keyingi konteynerimiz shu oyni 25 dan to 30gacha xudo xolasa chiqarib jo'natib boramiz. Salomat bo'lasizlar.